Joriy yilning 23-27 yanvar kunlari poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan ishlab chiqilgan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasi loyihasining jamoatchilik muhokamasiga bag'ishlangan media haftaligi o'z ishini boshladi. Qayd etish kerakki, tadbirda davlat hokimiyati va boshqaruv organlari, jamoat tashkilotlari a'zolari, O'zbekistonda akkreditatsiyadan o'tgan diplomatik korpus vakillari va boshqa tasarrufiy tashkilot, idora rahbarlari hamda ekspert va jurnalistlar ishtirok etishmoqda. Jamoatchilik muhokamasiga bag'ishlangan media haftalik ikki qismga bo'lingan holda o'tkaziladi. Dastlab harakatlar strategiyasining 5 ta yo'nalishiga oid taqdimotlar bo'lib o'tadi. So'ng haftalik doirasida mazkur taqdimotlar yuzasidan ochiq muhokamalar tarzida brifing, matbuot anjumanlari va talk-shoular tashkil etiladi. Ta'kidlash kerakki, bugungi kunda dolzarb bo'lgan aholi o'rtasidagi masalalarni kompleks ravishda tahlil qilish, unda keng jamoatchilik qatlami, ekspertlarning sharhi va ularning fikr mulohazalarini o'rganishga hukumatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilmoqda. Ushbu maqsadlarda qabul qilinayotgan normativ hujjatlarni xalq muhokamasiga kiritish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur jamoatchilik muhokamasiga bag'ishlangan media haftalik ham harakatlar strategiyasining 5 ta asosiy yo'nalishini muhokama etishga qaratilgan. Bular davlat va jamiyat qurilishi tizimini takomillashtirish, qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloh qilish, iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish, ijtimoiy sohani rivojlantirish va xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlikni ta'minlash hamda chuqur o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat sohasidagi ustuvor yo'nalishlardan iborat. Tadbirning ochilish marosimida ta'kidlandiki, 5 kun davomida media haftalik ishtirokchilari o'rtasida kun mavzusiga doir fikr mulohazalar almashinib, harakat strategiyasi loyihasining ahamiyati va uning mazmuni muhokama etiladi. Bundan tashqari ushbu yo'nalishlarga oid masalalarni keng omma bilan, ularning taklif va tavsiyalarini inobatga olgan holda bevosita ko'rib chiqish ko'zda tutilmoqda. Harakatlar strategiyasi bo'yicha jamoatchilik fikri juda muhimdir. Bunda yangi axborot texnologiyalaridan foydalaniladi. Biroq muhokama an'anaviy yo'l bilan ham, ommaviy axborot vositalarida ham, shuningdek mintaqalar vakillarining keng doirasi va ijtimoiy tarmoqlarning foydalanuvchilari ishtirokida ham olib boriladi. Bu birinchidan, yana boshqa jihati shundaki, muhokama nafaqat O'zbekiston aholisi va xalqi uchun, balki xalqaro hamkorlarimiz uchun ham juda muhimdir. Chunki ular va diplomatik korpus vakillari ham O'zbekistonda rivojlanish eng yangi istiqbollardan boxabar bo'lishdan manfaatdordir. Media haftalikning birinchi kunida davlat va jamiyat qurilishi tizimining ustuvor yo'nalishlari mavzusida taqdimot bo'lib o'tdi. Unda mutaxassislar tomonidan davlat boshqaruvi tizimini isloh qilish, jamoatchilik boshqaruvi tizimini takomillashtirish, xalq bilan muloqot mexanizmlarini joriy qilish, elektron parlament rivojlantirish va jamiyatni barqaror tizimni takomillashtirishga doir boshqa bir qator mavzular yuzasidan fikr almashildi. Mazkur loyihani yanada uni xalqchilligini, buni demokratikligini, vazifalarini aniq va o'z vaqtida ijro etilishiga olib keladi. Chunki birinchi yo'nalish bo'yicha qamrab olingan, hozir e'lon qilingan 40 ga yaqin chora-tadbirlar belgilangan, shu jumladan bir necha qonunlar, jamoatchilik nazorati to'g'risidagi, davlat xususiy sheriklik to'g'risidagi yoki bo'lmasam parlament nazoratini yanada takomillashtirishga qaratilgan qonunlar hamma barchasi mana shu bu yil xalq bilan muloqot yili, shu bilan birga inson manfaatlarini yanada chuqur ta'minlash bo'yicha oldimizga qo'ygan vazifalarni yanada samarali amalga oshirishga katta rol o'ynaydi. Shuningdek, muhokamalar davomida ishga tushirilgan regulation.gov.uz portali bo'yicha ham qator fikrlar bildirildi. Ta'kidlanganidek, mazkur portalga davlat organlari tomonidan ishlab chiqilgan qonun hujjatlarining loyihalari va qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar joylashtirilgan. Unda ro'yxatdan o'tgan har bir foydalanuvchi mazkur hujjatlarga oid o'z takliflarini berish imkoniyatiga ega. Foydalanuvchi tomonidan bildirilgan takliflar qonun hujjati loyihasi va qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarni joylashtirgan davlat organi tomonidan o'rganib chiqilib qabul qilinadi yoki asoslashtirilgan tarzda rad javobi beriladi. Shu bilan birga foydalanuvchi normativ huquqiy hujjatlarning muhokamasi portalida O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining loyihasi bilan tanishish va bevosita uning muhokamasida ishtirok etib, unga doir o'zining izohini qoldirish imkoniyatiga ega. Bundan tashqari, portalda umumiy loyihalar bo'yicha statistik ma'lumotlarni ko'rish va xabardorlarga obuna bo'lish mumkin.